Aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum. Krasnodar Toshkent, Rostov na Donu Toshkent, Saratov Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Toshkentga ketmoqchi bo'layotgan hamyurtlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanib, vatanga qaytishingiz mumkin. Российский nomerimiz +7 960 285 75 75. O'zbekiston raqamimiz esa 90 kodi bilan 268 53 13 raqamlari orqali bog'lanishingiz mumkin. Krasnodarga yaqin bo'lgan Sochi, Anapa, Simferopol, Stavropol, Qrim, Novorossiysk, Gelenjik shaharlaridan, Mariupol, Donetsk, Lugansk shaharlaridan ham bizning avtobuslarimiz orqali yetib olsangiz bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar. O'zbekistondan ham Rossiyaning barcha shaharlariga qatnayapti avtobuslarimiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, o'zinglarga joy yozdirsanglar bo'ladi. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar. Eng ishonchli hamda sifatli xizmatlar bizda.